Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil halki vel mursalin. İmamina Muhammedin el emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kadırdan buradırlar. Aka uka opa singiller. Bugün oşka kılgen safarımız nihoyalanib qaytib endi Toshkentga qaytyapmiz. Oşda ahli ilimler, imam domlalar, talabalar, Qur'on yodlayotgan zotlar, yoshi ulug' ahli ilim bo'lgan Shoh Muhammad domla kabi zotlarni ziyorat qildik. Ziyaretimiz judayam barakali bo'ldi. Alhamdulillah robbil alamin. Buni barakasidan ancha fayz oldik. Shoh Muhammad domla degan kishi borlar, hozir 80 dan oshdilar meni bilishimcha. Kofiyani tarjima qildilar, Sharh Mullani tarjima qildilar, Adabu dunyo va din unvonul bayon, bularni hammasini tarjima qildilar. Talxis, talxisni sharhi bilan tarjima qildilar. Kompyuterlarni qo'yib olganlar, 80 dan o'tgan yoshi ulug' oqsoqol. Endi aytayaptilar, tavhidni tarjima qilyapman dedilar. Imom Maturidiyning Tavhid degan kitobini tarjima qilyapman dedilar. Tavhidni tili o'sha eski qadimgi til ekan. Sizlarda ham tarjima bo'lyaptimi dedilar. Bizda meni bilishimcha tarjimani bir kishi qilyapti. Omonat kimligimni aytmaganingiz ma'qul deyishgan edi. Shuncha aytmayman, tarjima chiqsa xalqimiz foydalanadi. O'zi Shoh Muhammad domlani g'ayrati shunaqa. 60 yoshda Qur'on yodlashni boshlagan. Shoh Muhammad domla 60 yoshda Qur'on yodlagan. Boshlagan bismillah deb 65-70 atrofida tugatgan. Sanad olgan, Qur'ondan sanadi bor qori, murattab qori. O'zlari mulla. Juda katta olim. Shu bir yoshroq bola kelib, mabdal qiroatdan dars berib qo'ying desa, beraverar ekanlar. O'zlari aytadilar shunaqa deb. Muallim sonidan kelsa ham beraveraman dars deydilar. Shogirdlarga o'tkazib yormayman deydilar. Nasıl maza kıldık? Shoh Muhammad domlarının dualarını aldık. Ve elbette resim göçüştük. Resimleri de koyarız. İnşallah resimleri koyarız. Barakali insan. Oş'taki biraderler, Kırgızistan'daki biraderler, uşa atraftaki, Uzbekistan'daki biraderler ham. İmkaniyetiniz tuğulsa, domlarının vaxtlarını bekarçı beyhuda narsaga olmaslikke imkan kılalsanız, barı dualarını alış gerek. Juda barakali inson zamonamizda bizni millatlar ichida Allohning do'stlaridan biri. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Ko'p ahli ilmlar o'tib ketyapti. Bu kishi o'sha ahli ilmlar ichidagi eng e'tiborli kishilardan edi. Alovuddin domla bilan juda yaxshi edilar. Ya'ni o'shdagi ba'zi bir holatlarga havasim keldi. Yaxshi, alhamdulillah. Ko'pchilik kutib turgan savol, Abdulloh domla bilan ko'rishdingizmi? Ko'rishish ham gapmi? Ertalabdan kechgacha birga bo'ldik. Kechqurun keldik, soat 1-2 gacha o'tirdik, gaplashib, orada choylashib. Yomon ko'p choy ichar ekan lekin o'shliklar bizga o'xshab. Choy bera o'shavurar ekan. Ovqatlar ham hamma narsa tortildi. Shu ovqatdan ko'ra shu suhbat ajoyib bo'ldi. Xursiz shoshilmang. 450 km zapasimiz bor. 450 km zapasimiz bor. Xo'p. Demak, ertalab bomdoddan keyin biz yotgan mehmonxonaga kelib, yana bizni olib ketishdi. Domlalarni hammasini ziyorat qildik. O'sha hozir aytgan anaqada imomlar bilan ko'rishdik, suhbatlar bo'ldi. 3ta madrasaga olib bordi meni domla. Abdulloh domla meni 3ta madrasaga olib bordi.
birinci madrasaga bordik. Madrasa Abdurrahman ibn Avf nomidagi madrasa ekan. İlk boshlanishida ular qilgan harakat 200 dan 300 ga yaqin odam bolalar o'qirgan hozir shu 2 dona sinf bilan boshlaganmiz. 2 ta o'qituvchi deydi. 2 ta o'qituvchi boshlaganmiz. Bitta yaqin yoshligidan birga katta bo'lgan o'rtoqlari bor ekan. Murodulloh domla. Şular bismillah deyip ihlas bulan başlayan madrasa hazırlığı künde şimdi ben bunlarını kliyetken işini korup cüda havas kıldım. Hiç kim yordan bir miydi yani kanaka manada, siyasi manada deyin, başka manada. Yani kimdendir bu bari yordan talepki miydi? Allah Teala yollarını açıp hareketlerini muvaffakiyet gibi uçuratıp, barakat verip etrafları da hazır 200'den aşık karı çıkardık deyipti. Karını özü 200'den aşık. Mullalar çıkarıp açışıptı. Allah barakasını versin. İşleri zor. Keyin bunlar tertipli kılışken eken. Yani ulamalarını birleştirişken. Aşıkça gap yapıradigenlerini bu davrege koşmaydı. Neme uçun Abdullah Domlani salafiler nomertlerce salafi degen de hemen salafiyen biraderlerimiz de lekin özünü salafi deyip olup tabiyatıge köre iş kutu yürgenler Abdullah Domla'ya tanqidi işlerini kılışadı. Çünkü Abdullah Domla kliyetken işini minden birini kılalmaganı uçun hasat kılıp kılarken şu işlerini. Abu Cafer Medeni siz bilen kuruş gün bu arada beni eşitip kaçıp kaldı şekilli. Sizni baxtingizga men meniyam işim chiqib qoldi hozir tezda ketib qoladigan bo'lib qoldim. Menga siz kerak edingiz. Abu Jafar Madani. Abdulboriy ekan otingiz. Ko'rdik qanaqa ishlarni qilib yurganingizni. Menga Abdulloh domla gapirgani yo'q, boshqa domlalar gapirgani yo'q-da, siz haqingizda ma'lum ekan. O'shni loyqalatishga harakat qilayotgan, lekin chuvalchanga o'xshab loyqalatish ham eplamay yurgan bola ekansiz. Yani hoşlik biraderler etiyordu. Şunun için... Bu da sizi gapirişliyem haceti yok iken. Ben bir iki tekrar bugün de damla etti ben. Bunların namını yiyem tırgamıyım ben dedi. Çünkü arzımıydı o damlar dedi. Ama oylasam doğru iken. Doğru iken... İnşallah Rabbil Alemin... Allah sizge tavba nasip kısın. O şey... Paypakka mahz tartışlik... Şarmandalı giden kutul tursan Allah Teala sizi. Abu Cafer Medeni. Medeni mi deyiz? Medeni mi deyiz? Bilmiyim ben hullas. Hop. Yine adamlar kütüptürgen bir gap var. Şomdan keyin suhbat kılışımız gerekirdi. Suhbatını uzu oşlik braderler, ahli ilimler, domlalar taklif kılıştı. Mene ettim. Suhbattan kaçmayayım ben. Yakşı boladı. Açık aydın suhbat bulsa, gaplaşsak inşallah Rabbil Alemin yaxşı bo'ladi dedik. Lekin zarur bir iş yüzasidan qaytishimizga to'g'ri kelib qoldi ve qaytishimiz munosabati bilan suhbatni to'xtatdik. Asrga bordik masjidga, o'zi suhbatga tayyor bo'lib boruvdik. Borsak asrda xonaqoda odam to'la. Ko'p odam ko'p, yoshlar maşallah. Lekin biz huzurumuzda aytdik, o'zimizga tegishli bo'lmagan sabablar bilan qaytishimizga to'g'ri kelib qoldi. İnşallah ertaga agar yaxshi sog'omon yetib olsak, ertalab darsim bor, darsda Maturidiylik to'g'risida suhbat qilmoqchi edim bu yoqda, inshaalloh ertaga qilamiz buni. Yana bir gap, madrasada o'sha 300 ta odam bitta madrasada o'qiyapti, 200 ga yaqin talaba chiqardik deyapti. Abdullah domla aytibdi. İkinci madrasaga bordik. İkinci madrasaga 200 kişiga joy qilingan, sharoit zo'r qilingan. 100 ta bola o'qiyapti ekan, yana kengayish arafasi bor. Har ikkala madrasada ham tahfizul Qur'on bor. İkkala madrasada. Tahfizul Qur'on degani Qur'on o'qishlik yetishtiruvchi kurslar bor. 1 yil qabul qilishar ekan. 1 yil qabul qilgandan keyin bir yıldan keyin kabuldan so'ng talabalar bilan gaplashib, agar tahfizga loyiq bo'lsa, Qur'on tahfiziga olishar ekan. Hop. 3-madrasa bir
sahovat egasi xayri sahovat yo'lida bir katta joyni sotib olib 3 qavat qilgan birinchi podvali bilan birga 4 qavat madrasani sinf xonalari bilan yotadigan joylari bilan oshxona yu hamma narsasi bilan qilib berib, ya'ni yonida bir joy bor ekan, shuni sotib olib, stadion qilib beraman deyapti ekan. Ya'ni stadion degani, ya'ni zal. Futzal kichikroq. Kichikroq deganda ham normalni, ya'ni standartdan kichkina emas. Domla o'zlari futbolga qiziqar ekanlar, oshxonalarni, yotoqxonalarni boshqa imomlar ko'rsatdi, stadionni faqat Abdullo domla ko'rsatdi menga. Mana biz stadion deb. Komandalari bor ekan, veteran komanda. Men o'zimni komandam bilan maqtanib keldim. U kishi maqtanmadilar, olib kelaveringchi ko'ramiz dedilar. Ish qilib, endi borsam futbolda yutqizib sharmanda bo'lmasam bo'ldi. Xo'p, o'sha madrasani qurgan odam shundoq kalitimni topshirib, mana sizlarga madrasa, men ketdim deb ketib olibdi. Keyin yana qaytib ketdi-da, imom domlaga chaqirib, o'sha Murodullohxonga aytib, chaqirib nechta ya'ni mudarrislaringiz bor. Hammasini jonim tirik ekan, tanamda jonim bor ekan, topgan mablag'imdan shularga oylik qilib beraman debdi. Mana odamlar. Biz yuribmiz. Fotomodel bo'lib, hali u yoqqa borib rasmga tushamiz, hali bu yoqqa borib o'zimizni maqtaymiz. Odamlar jimgina ishlarini qilib yurishibdi. Havas qildim. Dunyoda ikkita odamga havas qilinadi. Bittasi shu Alloh taolo unga mol-u dunyo bergan. Mol-u dunyosini xolis Alloh yo'liga sarflagan. Bunga havas qilinadi. Ikkinchisi Alloh taolo bir kishiga ilm bergan, uni Alloh yo'lida sarflagan. Masjidga yig'ilgan o'shdagi birodarlarimizga men o'zimni uzrimni aytaman. Qarzman sizlardan inshaalloh. Sizlarga alohida inshaalloh bir kun kelib chiroyli suhbatlar qilamiz. Ya'ni inson bir narsani xohlaydi va Alloh bir narsani xohlaydi va insonning xohishi Allohning xohishiga to'g'ri kelmay qolsa, Allohning aytgani bo'ladi. İnsonning xohishi qachon bo'ladi? Alloh xohlaganiga to'g'ri kelsa bo'ladi. Shuning uchun bu bugun astoydil dedik, men astoydil tayyorgarlik qilgan edim. Abu Jafar Madaniyga o'xshaganlarni bir chiyillatish rejam bor edi. O'zi shunda ham chiyillab qochib yuribdi ular. Na yuzini ko'rsatadi, na basharasini ko'rsatadi. O'zi o'shga borib ular bilan yuzma-yuz gaplashishga hojati yo'q o'zi hozirgi kunda. Ilm desa, shariat desa, kitob desa, sunnat desa, chiqib zumga chiqib gaplashsa bo'ladi. Bular o'sha millatning ichiga kirgan xashaba viruslar. Virus tarqatadi, o'zi ko'rinmaydi. Qanaqa qilib bulardagi muolaja qilaman desangiz, ko'rinmaydi. Antibiotik olsangiz, tirik hujayrani o'ldiradi bular. Tirik hujayra atrofida kim bularga yaqinlashgan bo'lsa, virusi xususiyati shu. Virus hujayrani ichiga yashirinib oladi. Tashqariga chiqqanda problema qiladi. Yana berkinganda hujayrani ichida bo'ladi. Antivirus ursangiz, ya'ni antibiotik hujayrani ham kuydirib oladi. Endi bular shunaqa. Abdulbari ismingizni topib oldim oxiri. Lekin otangiz yaxshi odam ekan, aytishlari bo'yicha. Lekin sizga o'xshaganlar o'sha har xil xashabiylarga qo'shilib İslam ummatını bulg'ayapsizlar. Paypoqqa mahs torttirib musulmonlarning tahoratini yo'qqa chiqaryapsizlar. Yo'qqa. Agar o'shga kelishim shartmidi masalan, siz bilan gaplashishga, siz bilan gaplashishga arziydigan odam emas ekansiz-da, lekin sumga chiqsanglar ham bo'ladi-ku, boshqalar ya'ni. Hozir bittasi qiziq, men anaqaga o'sha kechqurun shomdan keyin suhbatni taklif qilishganda, mayli men suhbat qilaveraman, lekin bugun saylov ekan-ki dedim. O'zi saylov o'zgina oldin to'ntarishga harakat bo'lgan Qirg'izistonda. Saylov Qirg'izistonda ancha narsa keng erkinlik, ya'ni shu darajada demoqchiman. Mana aytdim endi, meni O'zbekistondan o'shga Qirg'izistonga kelishim
saylov kuniga to'g'ri kelib qolganligini hali burar, bular intriga qilsa kerak o'zicha. Abror nimaga keldi ekin, saylov kuni nimaga keldi ekin desa kerak deb aytdim yonimdagi odamlarga. Ozgina muddat o'tganda bitta ovoz tarqatishdi, ovoz. Ovozda Abror nimaga keldi ekin, diniy idora qayoqqa qarayapti, xavfsizlik qayoqqa qarayapti deb quloqlik qilyapti. O'zi o'zbek o'xshadi u. Qirg'izcha aksentsiz gapirishga harakat qilyapti, o'zbekligini bilib turibdi, kimligini ham ba'zilar bilar ekan uni. Endi o'shani qo'yib qo'yib, ana Muslima Musallima deb yozib qo'ygan, Musaylamatul Kazzob ismini sal o'zgartirib yozib qo'ygan bola post qildi. Bo'lganing tezik battar bo'l. Bundan xor bo'lasan, hali bu ketishdi. Bizda yaxshi yana alhamdulillah robbil alamin, o'sha sabablarni aytib qo'yay dedim. Muammo yo'q, hammasi joyida. Mana hozir benzin shoxobchasida benzin quyyapmiz. 840 ga oshib ketdi. Bizni kuzatgani kelganlar. Yana aytaman, o'shda imkoniyat bor. Ahli sunna val jamoani ma'qul bilgan va shuni haq ekanligini aqlan, e'tiqodan tushungan odamlar Abdulloh domla, Murodulloh domla kabi ulamolarni atrofiga yig'ilinglar, jipslashinglar, birlashinglar. Bular xizmat qilishyapti. Ko'zim bilan ko'rganim bir kunlik xulosa bu, boshqasini ham yana ko'rarmiz. Lekin bu xizmatni beliga tepish uchun xashaba viruslar yuribdi ekan. Xashaba viruslar yuribdi ekan. Xizmatni beliga tepish uchun qorilar o'qiyapti hozir, qorilar bir masjidniki birinchi qavat podvalga kirsak 52 yaqin yosh bolachalar Qur'on o'qiyapti, yodlayapti. Ha, masalan asrdan keyin Qur'on yodlashar ekan bolalar kelib. Endi madrasadan tashqari bu. Demak, bu ishda ahli sunnaning atrofiga birlashinglar. Imom Ahmad ibn Hanbal aytgandilarki, qayerda ahli sunnani ko'rsanglar, mahkam atrofiga birlashinglar deganlar. Mahkam, chunki ahli sunna nodir insonlar bo'ladi. Nodir. Xashaviylar ko'p bo'ladi. Lekin ahli sunna nodir bo'ladi. Ularning atrofiga birlashinglar. Abdulloh domlaning rasmini qo'ying deyishyapti. Rasm masalasida Abdulloh domla biroz boshqacha pozitsiyalari bor ekan. Rasmni omonat yuzasidan qo'ymaslikni aytdilar. Rasmga ham tushmas ekanlar. Biz odatda biz iltimos qildik, rasmga tushdi. Bizda rasmlari bor, ichilarni qizdirib qo'y. Lekin qo'ymaslikni iltimos qildilar, omonat yuzasidan rasmlar qo'ymaymiz, lekin Abdulloh domlani o'zlariga ham aytdik, taklif qildik, endi maydonga chiqish kerak. Chunki ba'zi odamlar maydonga chiqsa, ovozi go'zal, lekin yuzini ko'rsangiz, ancha nursiz odamlar bo'lar ekan. Ya'ni biroz xashaviylashsa, nur yo'qoladi odamlarda. Qarasangiz, biroz makkor odamga o'xshab ko'rinishi boshlaydi shunaqa. Lekin Abdulloh domla nurli, ajoyib inson ekanlar. U suhbatlardagi jiddiy odam yo'q. O'ta hasilkash. Suhbat boshlansa, birovga gap bermaydigan mana shunday ekanlar. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Juda xursand bo'ldik. O'zi otalari o'tgan edi, otalarini Fotihasiga ham kirdik. O'zi maqsad ulamolarni ziyorat qilish, Shoh Muhammad domlaga o'xshagan domlalarni bir ziyorat qilib duolarini olib kelish edi. Inshaalloh bu orada uylariga ham kirdik va aytayapman, kecha kechqurundan bugun hozirgacha taxminan shu asrdan keyingacha birga bo'ldik. Oxiri kuzatib oldilar. Qaytib ketyapmiz. Ishlariga omad, qilayotgan ishlariga Alloh taolo baraka bersin. Haqiqiy havas qilarli ish, faqat gapirib yurgan odam emas, ya'ni talabalar yetkazishyapti. Xizmat qilishyapti. Xalq, xalqni asosiy elatni asosiy qismi bularga quloq soladi. Faqat orada yoshlarning, ba'zi yoshlarning o'sha aldanayotganligi ko'zga ko'rinibdi. Domla buni mulohaza qilgan va chorshanba kuni shomdan keyin xuftongacha nadva tashkil qilishgan, ya'ni suhbat.
o'sha suhbatlarda ularning xatarlari, ya'ni ahli sunnadan ajrab chiqib ketish xatarlari, tatarruf xatarlari, ahli sunna val jamoaning ulamolariga noma'qul gaplarni gapirish xatarlari to'g'risida suhbat qilayotgan ekanlar. Buni eshityapti hamma. Hamma eshityapti. Foydalanyapti. Alloh o'zi kuch quvvat bersin, barakot qilib bersin. Endi saylovlar o'tib, hamma narsa o'z o'rniga kelib qolsa, domla yana astoydil o'rnashib bir masjidda katta xizmat qilish rejalari bor. Qisqaroq gaplar shu birodarlar. Inshaalloh biz Andijondan ko'chib ketyapmiz Toshkentga qarab. Hatto Andijondan borishibdi, yana boshqa joylardan ham pasportlarga pechat urtirib o'tishibdi ular chegarani. Ruxsati bilan, ya'ni o'sha suhbatga boramiz deb. Ulardan ham uzr so'raymiz. Endi suhbatlarimizni biz jonli qilyapmiz har doim. Sizlar bilan birgamiz. Bizni kuzatib turganingizlar uchun alohida tashakkur. 900 ga chiqdi odam, 900 dan ko'p hozir. Hamma bugungi hodisa haqida qiziqib turgan edi. Yaxshi bo'ldi. Do'stlar xursand, dushmanlar qanday qilib buni montaj qilsak ekan deb o'tirishibdi. Har kim Alloh taolo o'zining qalbiga loyiq holatga qoyim qilib qo'yadi. Nima niyati yurgan odam, o'sha niyatiga yarasha xizmatga yo'naltiriladi. Ahli sunnaning atrofida birlashamiz. Maturidiylar, ash'ariylar ahli sunnaning imomlari ekanligi to'g'risida shak shubha yo'q. Kecha chiqqan hammani tashvishga solayotgan xashaviylardan ehtiyot bo'lamiz. Hizbiylar tamom bo'lgan ekan, o'shda yo'q ekan hizbiy. Hizbiy bormi deb baqirsangiz, hech kim ovoz bermas ekan, qabristonga baqirganday bo'lar ekan. O'shanga Mahmud bechara meni videolarimni tarqatinglar, chunki dinni tarqatgan bo'lasizlar deb suhbat qildi. Mahmudni videolarini tarqatgan dinni tarqatgan bo'larmish. Voy. Men erkakman deb ana bozorda baqiradigan xotinlarning gapidan bo'pti. Erkak emas, xotin bo'ladi-yu bozorda baqirayotgan xotinlar, dollarchilar. Nos sotadigan kampirlar. Meni videolarimni tarqatinglar, chunki dinni tarqatgan bo'lasizlar. Tarqatib yuboringlar. Kommentariyalar yozinglar deb. Chunki tarqamayapti. Mahmudni hech kim eshitmayapti, o'zini trollaridan boshqa. Ya'ni xalqning ko'zi ochilib boryapti. Mana shunaqangi ulamolarni, Abdulloh domlaga o'xshagan ulamolarni, Abdulaziz domlaga o'xshagan ulamolarni, Shoh Muhammad domlalarni maslahati bilan dinni tarqatayotgan ulamolarning xizmati sharofatiga ahli bid'atni xalq o'zi taniyapti. Meni bilishimcha o'sha yuqorida